Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle özünü süyen bendelerini türlik imtihanlar bilen, türlik sınavlar bilen sinerde devam eterken. Bendege birer bir kıyınçlik musibet yetse azizler bu bendeni yaman körgeneden emez. Oşu bendeni sınav, onge cennetliği makamını yine de artırtırış buluş gerek. Çünkü eğer birer bir kişiye musibet yetişliği yamanlık buladigen bulsa, Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailelerine hiç kaçan Allah musibet vermegen bulardı. Zeynep anamızın kuvançlı hayatı kaygı bilen devam etti. Ebul As ve Zeynep anamızı bir gelide körgen Ali degen oğulları gödeklik çağında kesel buldu. Zeynep anamız korkup gittiler. Oğulları uhtun uhtun nefes alar, yüzüde ölüm alametleri korunup kaldı. Korkup gitken Zeynep anamız birden bittesini yubarıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bariyler. Oğlumunu vefat etkenini tizdi haberini aytiyler deyip yığladılar. Bu haber Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'e yetip gelgende onlarge karab albette algen ham Allah'ını ki dur, birgen ham Allah'ını ki dur. Onun nesli her bir nesini acele bilgilengen dur. Kızımge aytin sabır kılsın ve uşbu musibetten fakat savab umidi de bolsun dediler. Bir az vakit ötkenden keyin yana ikinci çapar kelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de çakırıyotganini aytdilar. Resulümüz aleyhisselam borganlarida Zeynep onamız qo'lidagi bolasini Resulümüz aleyhissalatu vesselam'ın qo'liga ushlatib qo'ydi. Nabiralarini qo'liga olar ekan qarasalar nabiralari bo'g'izida suqurg'a nafasi olar edi. Resulümüzning muborak ko'zlaridan yosh oqdi. Buni ko'rgan Sa'd radhiyallohu anhu hayron bo'lib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, bu nima hol? Nega ko'zingizdan yosh oqyapti?" Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam, "Bu Allohni bergan rahmatidir. Alloh faqat rahim qilgan bandalarinigina rahim qiladi" dedilar. Va albatta bu ko'z yosh rahmdan ekanligini aytdilar. Zaynab onamiz bundan keyin yana ham qiyin ahvolga tushdilar. Xastaliklari kuchaydilar. Chunki hijrat qilib kelayotganda bolalarining tushib ketishligi, qon ketishligi Zaynab onamizni og'ir kasallikka sabab qilib qo'ygan. Ha azizlar, jasoratli, matonatli bo'lgan Zaynab onamiz mana shunday sinovlarni ham boshdan o'tkazdilar. Bir paytlar onasidan ayrilib sinovga uchragan bu zaifa ayol otalaridan uzoq vaqt hijratda alohida yashagan, mushrik va kofirlarning zulm ustamlariga sabr qilgan, erini iymonga kelmaganidan qalbida ezilgan, Allohdan iymonini so'ragan, otasi oldiga ketishlikda qancha kofirlardan zulmlarni ko'rgan bu ayol ko'z qorachig'i bo'lgan bolasidan ayrilish musibatiga ham sabr qildilar. Lekin o'sha hijratga kelayotganda kofirlar tomonidan qilingan zulm asnosida yiqilishlari, qon ketganligi natijasida Zaynab onamizda xastalik kuchaygan edi. Va bu xastalik Zaynab onamizni to'shakka yotkizib qo'ydi. Oxiri kelib azizlar, 8-chi hijriy sanada Zaynab onamiz xastaliklari kuchaydilar. Va mana shu yili Hadisha onamiz bilan Rasulimiz alayhissalotu vasallamning ko'zlariga quvonch, yuzlariga kulgu tabassum olib kelgan va go'zal nabiralarini dunyoga keltirishga sabab bo'lgan Zaynab onamiz 8-chi hijriy sanada u doril fanodan doril baqoga rihlat qildilar, olamdan o'tdilar. Bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam uchun og'ir ayrilish musibati bo'ldi. Lekin Rasulimiz alayhissalotu vasallam bu musibatni ham mardonavor yengdilar. Zaynab radhiyallohu anhoni ta'ziyalarida o'zlari bosh qosh bo'lib turdilar. Qandagan og'ir sinov azizlar, o'z farzandini ta'ziyasida turishligi, o'z farzandini janozasini o'qishligidan og'irroq qiyin imtihoni yo'q bu dunyoda. Rasulimiz alayhissalotu vasallam Zaynab onamizni ayollar qo'liga topshirar ekan ularni oldilariga kelib, eshik oldida turib ularga buyruq berdilar. Ularga qarab aytdilarki, "Ey yug'uvchi ayollar, o'ng taraflardan boshlanglar, oldin tahorat oldiringlar, keyin mana bunda qilinglar" deb qiladigan ishlarini aytdilar. So'ng ularga qarab, "Uni suv va sidr bilan 3 marta yoki 5 marta yuvinglar, ya'ni xushbo'ylik beringlar, sidrda yuvinglar" dedi. Sidr bu sovunga o'xshagan narsa edi. Ana undan keyin eng oxirgisida kofir ham qo'shinglar, ya'ni xushbo'ylik qo'shinglar. Ana bundan keyin forig' bo'lsangiz mani chaqiringlar dedilar.
Sahobaya ayollar Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytgandek qildilar. Qizlarini suv bilan yuvdilar, sidr bilan yana pokiza qildilar. Eng muattar kofur degan muattar narsa bilan muattarladilar. Keyin yot kesib Rasulimizni chaqirdilar. Shundan keyin Rasulimiz alayhissalotu vasallam oldilariga keldilar. O'zlarini xiqvalarini yechib berdilar. Xiqva bu erkaklarni pastki qismiga o'rab oladigan bir lattasi lungiga o'xshagan narsasi bo'lardi. Bu Rasulimizning xiqvalari edi. Mana shu xiqvani yechib, mana buni qizimga o'rab qo'yinglar, kafan qilinglar dedi. Rasulimiz o'z liboslarini qizlariga kafan qilishliklari qizlarni sharaflaganliklari edi. Rasulimizning xiqvalarini olib ayollar Zaynab onamizga o'rab qo'ydilar. Ana bundan keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam o'zlari janozasini o'qib, o'zlari Jannatul Baqiy qabristoniga olib bordilar. Ko'zlariga quvonch olib kelgan qizlarini qabrga qo'yishlik uchun yuzlarida g'amginlik, ko'zlarida yosh ila Rasulimiz alayhissalotu vasallam qabrga tushdilar. Sahobalar aytadilarki, qabrga tushganda ul zotni g'amli va mahzun edilar yuzlari. U yerdan chiqqanlarda yuzlari yorishganini ko'rdilar. Shunda u zot to'planganlarga qarab, men qizim Zaynabimni zaifligini o'ylagan edim. Allohdan qabrini tor bo'lganligi uchun qabrini torligini, ya'ni uni kengaytirib qo'yishligini va g'amini yengillashtirishligini so'radim. U Alloh o'shanday qilib qizimga yengillik yaratdi dedilar. Shuning uchun u zotning yuzlarida xursandchilik paydo bo'lgan ekan. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam qizlari Zaynab onamizni juda ham sevardilar. Shuning uchun bo'lsa kerak azizlar, kim qiz ko'rsa payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam qanaqa ism qo'yaylik desa, birinchi takliflari Zaynab bo'lar edi. Hattoki Imom Muslimda Zaynab binti Abu Salamadan rivoyat qilinadiki, mening ismim asli Barra edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni Zaynab deb o'zgartirib qo'ydilar dedi. Zaynab binti Jahshning ismlari ham Barra edilar. Payg'ambarimiz alayhissalom uni ham Zaynab deb o'zgartirib qo'ydilar. Bu esa Zaynab onamizga bo'lgan muhabbatlari edi. Ha azizlar, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Zaynab onamizni qattiq yaxshi ko'rardilar. Shuning uchun ham Zaynab onamizni qizlari umomani ham mana shunday sevardilar. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bir munchoq hadiya qilib kelib qoldi. Shunda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam o'z munchoqni qo'llariga olar ekan, men ushbu munchoqni o'z ahlimdan bo'lgan men uchun eng suyukligimga beraman dedi. Hamma ayollar uni Abu Quhofani qiziga beradi deb o'yladilar. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni Zaynab onamizning qizi Umomani chaqirib bo'yniga taqib qo'ydilar. Ha azizlar, Zaynab onamizning nabiralari Umomani ham xuddi Zaynabdek payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sevar edilar. Zaynab onamizning erlari Abul As qayg'u va izdirobda qoldilar va ayollari Zaynab onamizning vafotidan 4 yil o'tib, Abul As ham bu yolg'onchi dunyoni tark etib Doril Baqoga rihlat qildi. Har ikkilardan ham Alloh rozi bo'lsin. Zaynab onamizning xulqidan barcha ayollarimiz xulqlanishlarini oldi.